Jaloliddin Masharipov 10-raqamda o'ynaydi. Srechko Katanets o'tgan uchrashuvdan ba'zi o'zgarishlar qilganini ko'ryapsiz. Janova vakili hushtak chalindi. O'zbekiston terma jamoasi chap tomonimizdan o'rin olgan yurt vakillari, vatandoshlarimiz uchrashuvni boshlab berishda. Vaskesni aytib o'tdim. Yohan Vaskes 27-raqamda Tigres klubi kiradi. Shu bilan birgalikda liderlik xususiyatlarini ham ko'rsatishi talab etadi. Mana ko'rdi. Zo'r pas bo'lgan ekan. Saitov navbatdagi hujum tashkil etyapti. Ketdi. Ofsayd yo'qmidi? Turg'unboyevda yo'q. Ikkinchi qavatda uzatma va zarba. Qanday shedevr ko'ryapmiz. Bobur hozir aytmoqchi bo'lib turdim. Ardabasi gollarni qaramoqchi bo'lib turgan edim. Bosh bilan shedevr yo'llayapti do'stlar. Katanets gol urdi. Katanets topdi, hujumchi qo'yishdi. 80 ta vaziyatdan emas, bitta vaziyatdan gol uradigan hujumchini topdi. Turg'unboyevdan pas, chapida berdi va to'p qanday tarzda darvozaga kiritilganini ko'ryapsiz. Ochoasimi, boshqasimi olib chiqsin to'pini. Lekin sakradi. Barmoqlari tegdi-yu, lekin bu barmoqlar kifoya qilmadi. G'apala. 1-0 qalay? Birinchi hujum. Uyg'oning darvoqe. Mabodo kali ko'z ketib qolgan bo'lsa. Navbatdagi hujum, ehtiyot bo'lish kerak. Raul Ximenez bilindi, borayotgandan bilindi shu bola gol urishi. Endi APL o'ynayotgan futbolchiga erkin zarba yo'llashga bermaslik kerak-da. Sarosima va Meksika juda tez javob beryapti. Hujum chizig'i striker gol uryapti. Bizda ham striker urdi. Hujumni ko'raylikchi, mana shu joyda himoyachilarimiz tayanch zonasida Abdulla Abdullayevmi sal oldinga chiqib ketgan ekan. Keyingi zarba o'xshamadi, to'g'ri. 25-raqam ostida o'ynayotgan Alvaradoda pas bo'lib qoldi-da, keyin joyini yo'qotib qo'ydi va keyin pas ham qilib berdi Raul Ximenesga. Bundan qo'shib berilgan daqiqalar aytildi. Mayli, bizga bu hozircha qiziq emas, chunki hamyurtlarimiz navbatdagi hujumni chap tomondan tashkil etishyapti. Jaloliddin Masharipdan zo'r pas bo'ldi. Va ur. Keyingi zarba. Gol azizlar! Azizbek Turg'unboyev tanaffusga jamoamizni 2-1 hisobida 1-1ga ko'nib turgandiga 2 Jaloliddin Masharipdan fenomenal harakatlar. Chap tomonda ko'rdingizmi? Juda xotirjamlik bilan to'pni uzatib berish asnosida bilmadim, meksikaliklar haddan tashqari hali himoyaga ishonib yuborishdimi, o'tkazib yuborish natijasida Turg'unboyevning ideal zarbasi Ochoa ikkinchi marta marhamat darvozadan to'p olib chiqdi. Tanaffusga bir boshqacha chiqib kerak. Katanis endi ko'rsatmalarni ham boshqacha bersa kerak. Bizga qo'shib berilgan daqiqalar kerak emas deyilgan edi. Mana Atlantada Mercedes-Benz stadionida Mercedescha gol ko'ryapmiz. 7-raqamli futbolchi Alvarez anchadan beri o'ynayapti. Alvarez umuman o'sha o'tgan o'yindagi Alijonov variantida o'ynayapti. Pas, voy. Berishmaydi. Hech narsa yo'q. Penalti talab qilyapti Kortizo, lekin hakam o'yinni davom ettirish lozimligini uqtiryapti. Bor gol urib kelyapti. Birinchi mana bu yerda simulyatsiya. Ha, o'zini oyog'iga urilgan ekan. Mana ko'raylikchi. Yo'q, bu yerda penaltiga tortadigan holat yo'q. Oxirgi o'yinlarda o'tgan gal 5 daqiqa o'ynadi. Navbahor tarkibida u ikkita uchrashuvni zaxirada o'tkazgan. Voy, ehtiyot bo'lish. Voy, yana Raul. Buni qo'yishmay bir-birlarini tushunmay qolishdi. Darvozabon ham vaqtida chiqib otilib qaytarib yuborish kerak bo'lgan lahzada oyog'ini tiqib Ximenez urib ketyapti. Klassda endi klass. Bu nisbatan yo'q joydan kiritilgan gol deyiladi. 2-2 so'nggi daqiqalarda. Ushlasak bo'lardi. Mana ko'ring. Nasrullayev. Hamma Nasrullayevga e'tiroz bildiryapti. Boshqa joyga chiqarib yuborsang bo'lmaydimi deyapti. Narigi tomonga deyapti. Haqiqatan ham narigi tomon. Gareth Bale'ga o'xshab turib katta hududlar bo'ylab yugurdi. Abror tushunmadi hozir. Vaholanki bir jamoada o'ynashadi ular. Offside deb qo'l ko'tarildi. Bunaqa payti to'xtab qolmaslik kerak. To'xtab qolmaslik kerak. Hey, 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 hey. To'p darvozaga kirib ketyapti. Oxirida o'zimizga borib urmadik xolos. Antuna, Abdullayev. Uchta himoyachi bilan o'ynasak ham hali himoya yopilmabdi. Menimcha Katanes endi 4 ta markaziy himoyachi bilan o'ynashni o'ylab ko'radi. Hammasi qaytarildi. Ortiqcha izohga hojat yo'q. Sovg'a qilingan gollar. Ikkitasi super tarzda sovg'a qilindi. Antuna boryapti, gol. Ey! Otabek Shukurov zarba yo'llaydi. Ha, mana bu joyda to'pni uzoqlashtirib yuborgani. Xo'sh, Shukurov hushtak chalindi, ruxsat oldi. Tepada. Va ajoyib gol kiritadi! 3-3! Pirlo! Sanchib qo'ydimi? Ey, ey, otmalaring deyapti, otmalaring deyapti. Mixladi qarang. Darvozabon parvozaboniga qo'shib kiritib yubordi. 3ta gol. Bo'ldi, hushtagingi chal hakam. Aylanganini qarang. Aylanganini qarang to'pni. Sardorlik bog'ichi haqiqatan ham oqlandi. Ocho. Argentinadan ko'proq gol urdik. Endi bu tomonlarni gapirsak ham bo'laveradi. 3-3. O'rtoqlik o'yini, lekin bu rasmiy o'yindek hayajonlanyapmiz. Alam qiladi-da oxirgi daqiqalarda. Pas ichkariga va darvozabondan seyf oxirigacha. Zo'r. Hushtak chal bo'ldi. Ey, Xudoga shukr. 3-3. Dahshatli o'yin. Haligi double comeback. Barchalariga rahmat degan holda men ham xayrlashaman. Meksika O'zbekiston 3-3. Jahon chempionatiga chiqsak bo'larkan. Ko'rishguncha.